Bo'yini 85 plyusga olasiz sovliqni, qo'chqordagini 95 plyusga olasiz. Hisorini qarang aka. Haqiqiy tozasidan, zo'ridan ko'paytirib seleksiya qilib boqib yuraman degan akalarimizga 4 tish, 6 tish variantidan. Obunachilar, eng puli arzon variantidan 80 80 85 santimetrlik 2 tish, 4 tish, 6 tishdagi yirik sovliqlarimiz, akalar. Oxirgi partiyamizga ona bola variantidan, obunachilar. Ikkalasini ham bola sovliq. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizning obunachilari, akalar, ukalar, xudo xolasa, mana bunaqa toza nasldor qo'ydi ishqibozlari. Qadrli obunachilarimiz, akalar, videoni boshidan kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Shunaqa yaxshi yaxshi narsalarni qo'ldan kelgancha sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilamiz, akalar. Xo'p, obunachilar, videoni o'tkazmasdan boshidan oxirigacha ko'rib tursangiz, chiroyli обзор qilib beramiz, akalar. Bunaqa naslga, zotga qo'chqor sovliqlarimizga ham narxi, akalar, unaqa dollar pollar bo'lmaydi. Videoni boshida aytib qo'y, so'mda chiroyli qilib qo'yib beramiz, obunachilar. Haqiqiy, akalar, naslga, zotga o'sha liniyalik qo'chqor sovlig'imiz, akalar. Birinchi partiyamiz. Bir ikki partiya yo'qsa uch partiya, akalar, chiroyli обзор qilib beramiz. Videoni o'tkazmang, boshidan oxirigacha ko'rib turing. Xo'p, akalar, bugungi sanalarimiz 2026-yil 19 iyun, haftani, xo'p, juma kuni, akalar. Bugungi kun hammalaringga xayrli va barakotli bo'lsin. Shunaqa qo'ylardan hammamizni qo'ramizda 100 talabdan boqish nasib qilsin, obunachilar. Yaxshigina zotdor qo'y izlab yurgan obunachilarimizga buni chiroyli qilib поделиться qilib qo'yasiz. Akalar, xo'p, bunisi, akalar, sovliq, bunisi qo'chqor. Jonivorlar dumba разрез larini ko'rsatib o'tamiz. Jonivorni qarang, bu quloq tashlashini qarang, qulog'i 20. Bu горбонос ini qarang qo'chqorni. Tishini ochib qo'y. Bu endi qo'zidan ikki tishga o'tdi, obunachilar, mana. Ikki tishga endi o'tib, hali to'ldirmagan. Akalar, mana qo'chqorimiz dumba разрез lari, oyoq kengliklari, sovliqqa ishlashiga garantiya, obunachilar. Bor, mana ishqibozlar, mana qo'chqorni uzunligini qarang. Yosh narsa, chiroyli, zotga seleksiya qilaman degan akalarimiz, горбонос ni qarang. Akalar, uncha muncha qo'yda yo'q. U oy 1 million dollar, u 500 ming, 100 ming dollar sotilyapti turgan qo'ydan kam kelmaydi, akalar. O'shanda bor narsa bunda ham bor, lekin unaqa dollar pollar yo'q. Bo'yi 95 ga olasizlar, plyus sizlarga bonus, akalar. 95 dan kam kelmaydi. Bu to'shlari chiqqan, akalar, bu jonivorni qarang. Bo'yni uzun, mana горбонос ni qarang. Toza oq yuz, shalpon quloq, quloqlari butun, o'sha pasha ham chaqmaganidan jonivorni. Mana qo'yimizni umumiy ko'rinishi. Ko'tini sal baqaroqqa surib qo'y. Akalar, mana ko'ringlar. Qo'ldan kelgancha katta ko'rinib qolmasligi uchun uzoqroqdan olib beryapman, akalar. Lekin qo'yni bo'yini 95 plyusga olasiz, aka. Buni sovlig'imiz, obunachilar. Jonivorni qaranglar. Zo'rini olaman degan akalarimizga. Akalar, qo'chqorni oldida kichkina ko'rinyapti turgan bo'lishi mumkin. 86, obunachilar, bo'yi. Shunda yelkasini shuni bosganimizda metrga keladigani 86, obunachilar. Quloq 19 plyus. Toza nasldor yirik qo'y, obunachilar. Bu seleksioner akamizni qo'rasidan chiqqan qo'yni ko'rib turibsizlar. Mana jonivorda, akalar, alohida e'tibor berib qo'yasiz. Bu yuziga, quloqlariga, oyoqlariga, aka. Bahosi o'ta ham kelishgan narsa. Mana, aka, dumba разрез i o'ta ham kelishgan. Tikka qo'yni qarang. Siz istagandaqa qo'y bo'ladi. Yaxshigina qo'chqor qo'shib zot olaman degan akalarimizga, obunachilar, mana. Jonivorni qarang. Tishini ochib qo'ying, akalar, mana tishini nechtaga ko'rsangiz shunga olaverasizlar, obunachilar. Chiroyli qilib och tishini. Ko'rinsin. Mana. Akalar, 6 dan 8 taga o'tgan. Mana shu narsa. Ehtiyot, kimgadir ma'qul kelsa, bu 2 tish, 4 tish yo 6 tish zo'r bo'ladigan bo'lsa, obunachilar, u palon bo'lib ketadi. Unaqa narx qo'ymaymiz. Mana jonivor, obunachilar. Haqiqiy qo'ydi zo'ri. Xo'p, ikkalasini narxini aytamiz endi, obunachilar. Akalar, narxini aytamiz, kimga ma'qul kelsa narxi aloqa chiqaverasizlar. Obunachilar, qo'chqorimizni narxi 16,5 million so'm. Telefon qilgan odamni ya xayriga o'tib beramiz. U 1,5 ming dollar, 2 ming dollar yo'q narx, akalar. Bu 1,5 ming dollaringiz ham 18 million oshiq pul bo'ladi, akalar. Unaqa narx yo'q. Oling 16,5 million so'mga, telefon qilgan odamga xayri sunnatiga barakasi o'tib beraman. Iligi baquvvat narsa, akalar. Bu sovlig'imizni 8,5 million so'm. Telefon qilgan odamga barakasiga, sunnatiga o'tib beraman. Kimgadir ma'qul kelsa, akalar. Bo'yini 85 plyusga olasiz sovliqni, qo'chqordagini 95 plyusga olasiz. Akalar, bu eshikka chiqargan, lekin to'ldirmagan. Eshikka to'ldirguncha qo'ydi bo'yi 1 metrda o'tadi. Endi shu yil qo'chqorga qo'shilib, sovliqqa qo'shilyapti, akalar. Xudo xohlasa yaxshigina nasl zot olaman degan akalarimiz aloqada turaverasizlar akalar. Biz keyingi partiyalarimizga o'tamiz. Hisorini akalar o'ta ham tozasini, zo'rini olaman degan akalarimizga obunachilar mana. Ikkalasi ham Qo'chqordan chiqqan akalar, xudo xohlasa qochib qolgan variantidan akalar. Bir qonida bir 2 oylik bolasi bor obunachilar. Xudo xohlasa. Endi bizga ham shunday deb berishgan, shunday deb aytib qo'yyapmiz, lekin o'zimizni katta qo'chqorga hozir birinchi partiyada chiqqan qo'chqorga qo'shib ko'rdik akalar. Agar qochmagan bo'lsa, yaxshi qo'chqordan qochirib qo'ydik, lekin qo'ylar umuman turib bermadi. Qochdi, qo'chqor ham qaramadi akalar. Ishqibozlariga подлица qilib tashlab qo'yasiz. Mana hisorini qarang aka. Haqiqiy tozasidan, zo'ridan ko'paytirib seleksiya qilib boqib yuraman degan akalarimizga 4 tish, 6 tish variantida bunachilar. Qo'yda alohida uzunligiga bitta e'tibor berib qo'yasiz. Akalar unaqa 90-95 santimetrda qo'ymas. Bo'ylarini 83-84 chiqaradi. 80 plyus oling aka, u yog'i sizga bonus bo'lib qolib ketadi aka. Mana qo'yni qorinlariga e'tibor berib qo'yasiz. Bu qisir qo'yni qorni hech qachon bunaqa akalar katta osilgan bo'lmaydi. Bu jonivorni qaranglar. Mana obunachilar qo'ylarimizga alohida e'tibor berib qo'yasiz aka. Bu jonivorlarni qarang. Siz istaganidan ham ideal darajada kelishgan. Toza hisori nasldor qo'ylar obunachilar. Muammosi yo'q qo'ydi. 50-50 haqiqiy gigant aka. Bu qarig'andan keyin ham taroziga go'shtga boqsangiz ham aka, siz istaganidan ham a'lo darajada chiqadigan, o'sha 80 kilo, 90 kilo go'sht qiladigan sovliq, velikan sovliq bo'ladi aka. Unaqa pachaq qo'ymas qo'ylar. Qarang. Illigi baquvvat. 50-50 qo'ylar aka, mana belini ham qarang. Jonivorni. Toza hisorasidan naslida nasl olaman degan obunachilarimizga akalar. Xudo xohlasa qo'yni ozgina kutsangiz bolalar beradi aka. Yaxshi narsalar. Gigant qo'ylar xudo xohlasa. Bu jonivorlarga e'tibor berib qo'yasiz. Bu qarang, hisorini aka, yaltirashini qarang, tovlanishini. Xo'p, obunachilar bu narxiga keladigan bo'lsak, narxi u oldi qochdi gapni keragi yo'q. Akalar 7 million so'mdan narx chiqaramiz. Kimgadir ma'qul kelsa telefon qilsangiz aka, chiroyli qilib barakasiga o'tib beraman aka. Bu 7,5 milliondan kami bor, 8 millionni chiroyli qilib o'tib beraman, unaqa gapni keragi yo'q. 7 million so'mdan xayr sunnati bor. Kimgadir ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar obunachilar. Ana haqiqiy nasldor qo'ylar akalar. Jonivorni qarang. Maza qilib boqaman degan obunachilarimizga obunachilar. Oldin ko'paytirib qo'ying, yaxshigina daromad qilaman degan akalarimiz aloqada turaverasizlar. Obunachilar eng puli arzon variantidan 80 80 85 santimetrlik 2 tish, 4 tish, 6 tishdagi yirik sovliqlarimiz akalar. Ishqibozlariga подлица qilib jo'natib qo'yasiz. Eng arzon narxda chiqadi aka. Ha, jonivorni qaranglar. Toza hisorisidan akalar, bu jonivorlarga qaranglar akalar. 4 tish, 6 tish sovliqlar. Haqiqiy arzon. Xo'p, soni 5 dona obunachilar. Jonivorlarga alohida e'tibor berib qo'yasiz. Chiroyli narxlar akalar 6 millionni pastda chiqarib beramiz. Qo'chqordan chiqqan akalar bu ham. Ehtiyot qo'chqorni qo'shib qo'yasizlar. Jonivorlarni qaranglar. Hana jonivorlar. Obunachilar narxini aytib o'tay. 5 million 850 dan 5 tasi olganga ong xayri bor akalar. 5 million 850 ming xayri bor. Buni 85 dan kam kelmaydi akalar. Bunisini 80 plyus olaverasiz bularni akalar. 2 tish, 4 tishdagi sovliqlar akalar. 6 tish ham bor. Bir 5 tasi bo'lsa akalar, 2 tasi 4 tish, 6 tish bo'lsa 2 3 tasi akalar qolgani yosh hammasi, xudo xohlasa akalar. Mana Qo'chqordan chiqqan mana shu qo'yimiz 2 tish akalar. Oling barakasini toping, bu jonivorni qarang, tovlanishini aka, aptasa tovlanishini. Akalar, ozgina qo'ylarimizni charchog'i bor, nimaga aka, 1-2 kun bo'ldi kelganiga. Haqiqiy zo'ridan qo'ydi, velikandan. Oling aka 5 million 850 dan kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqavering. 5 tasini olganga Toshkentga доставка miz бесплатный. Faqat akalar gapiga, lafziga javob beradigan odam olsin akalar telefon qilsin. Nimaga aka akalar u qo'yni olib borgandan keyin lafsizlik qilib qo'yganlar ham bo'lyapti. Qo'ldan kelgancha akalar chiroyli qilib uzoqroqdan olib beryapmiz, katta ko'rinib qolmasligi uchun. Katta ko'rinib qolyapti deyishyapti akalar. Mana qo'ylarimiz bo'yini aytib o'tyapmiz. 80 plyusga olaverasiz, o kattasini 85 ga olasiz. Ana jonivorlar. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasiz. 5 million 850 mingdan bo'lsa, bir joyga bo'lsa olib borib turib beramiz akalar. Laykni bosib aloqaga chiqish esdan chiqmasin. Oxirgi partiyamizga ona bola variantidan obunachilar. Ikkalasini ham bola sovliq. 6 million 850 mingdan narxi akalar. Bor mana ishqibozi. Ikkalasi ham akalar 3-bolasi bu yonida turgan. Ikkosiniki ham sovliq, biriniki toza hisor, bu qorani qarang qulog'ini. Shalpon quloq. Bu sariqniki toza oq yuz. Ikkalasini ham bolalari yosh hali, akalar. Onalari suyakchan variantidan. Dalani vaji bu yem yeb yurgan xonadonni qo'y emas, akalar. Dehqonni qo'y emas. Dalani qo'y, akalar. Tog' toshlarda yurgan shu chiroyli boqilgan narsa, akalar. Endi bu yem bersa, bunaqa bo'lmaydi, to'g'ri, qo'y. Semiz bo'ladi, lekin bular oriq dalani vaji. Qo'y qilib boqib yuraman degan akalarimiz 6 million 850 mingdan oxirgi narx, akalar. Bu qo'yga qo'shaman degan akalarimiz ham yakka sovliqni ham mana shunaqa qilib olishyapti. Bundan qimmatga olishyapti kamida, akalar. Eng arzon narxi mana 6 million 850 mingdan. Kimgadir ma'qul kelsa, aloqa chiqsalaring, ishlaringni bitirib olib bortirib beramiz. Ikkalasini ham bolasi sovliq, akalar. Kimga ma'qul kelsa, aloqa chiqarasizlar, akalar. Bo'ylarini 80 85 olaverasiz. Kashtanniki 85 chiqaradi, buniki 80 plus. Kimga ma'qul kelsa, aloqa chiqaverasiz, aka. Xudo xohlasa, yaxshi yeb ichidan muammosi yo'q qo'yiladi. Bir hafta kafolati bor yeb ichishiga, akalar, bo'ladi. Mana qorani qarang, qulog'ini qarang, qorani. Jonivor, toza Hisor, bunisi toza oq yuz, akalar. Ishqibozlariga подлица qilib jo'natib qo'yasiz, obunachilar. Mana. Kimgadir ma'qul kelsa, aloqa chiqaring, bu oxirgi partiyamiz. 6 million 850 ming so'mdan oxirgi narx, akalar. Toshkentga доставка si ichida bo'ladi. Ketaveradi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.